Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Abubakir Safayev. Золотая Koronadan olingan qarzlar va boshqa kreditlarni qanday qilib qonunga asoslangan holda to'lamaslik mumkin? Agarda siz ham xuddi shunday savollarga javob olmoqchi bo'lsangiz, ushbu videorolikka layk bosib, menga подписаться qilishni unutmang. Zero ushbu videorolikda xuddi shunday savollarga batafsil ma'lumotlarni sizlarga yetkazaman. 127 federal qonunga asoslangan holda kreditlar va mikrozaymlarni to'lamaslik imkoniyati bor. Buning uchun РВП, ВНЖ yoki bo'lmasam Rossiya fuqaroligi bo'lishi kerak. Internetga ФЗ 127 о несостоятельности deb yozib, ushbu qonun bilan yaqindan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Agarda sizda РВП yoki ВНЖ yoki bo'lmasam Rossiya fuqaroligi bo'lmasa, siz O'zbekiston yoki Tojikiston yoki Qirg'iziston fuqaroligi bilan кредитный ta'til yoki bo'lmasam процентный stavkalarni pasaytirish haq huquqiga egasiz. Ushbu haqida batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotlarga ega bo'ling.